Mana bahor ham keldi, daraxtlar gullayapti. Men nima qilib lyuklarni ochib qo'yib yurishga nima etsa o'rtoq, pulni bosib yig'ib qo'ygansiz. Malibu Primera tinig'i chiqsa olaman deb, narxi vashchi zo'r narx, shoshilib qolasiz. Biz ham zo'ri boshladi. Malibu Primeramiz 2021-yilda ishlab chiqarilgan, atiga 37 000 km yurgan. Kraskalari absolyutni top-toza, libboy proverkaga davay deyaptilar. Faqat bitta kichkinagina tochkasi bor. Mana shu tochkaga bitta karandashni yig'ib qo'ysangiz tamom. Shundoq qaraganda bilinadi o'zi. Tikka sveji mashina ekan, balonlarning holati ham yaxshi. Propan gazda ham sunovka qilingan, bemalol mazaq yuraverasiz. Koziroglari hali salafanda turibdi. Mashina sveji, torpedkalarni ko'rishingiz mumkin. Obshipkalari hali mati bo'lib turibdi, mana ko'jalari ham. Bu mashinani faqat sotib olish kerak, keyin oq olib yurish kerak. Hozir bitta like bosib qo'ying, sizdan nima ketdi? Sizlar uchun qo'ldan kelgancha zo'r narxdagi mashinalarni olib chiqishga harakat qilaman. Kommentariyalarda aktiv bo'linglar, podpiska tashlash esdan chiqmasin. Aybini ham aytib qo'ying, laboy dars ketgan joy bor ekan, lekin toshga qo'yib yamaq qo'yilgan ekan. Xullas okamlar narxini o'ylikski 24500 dollar qo'yib qo'yibdilar. Bunaqa mashinalar sal narxi balandroq, chunki probegi 37 000. Bemalol qidirib ko'rishingiz mumkin. Qo'ldan kelgancha sizlar uchun 22700 dollarga ko'ndirib qo'ydim. Egalar nomeri pastda. Bemalol telefonga baraka qilishingiz mumkin. Shoshilmasanglar bo'lmaydi.